Kafkas frontunda bunun rezilikleri bile malum olgan daşnak satın partiyası. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadımlarının özleri hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul bilen uğruşup kün vettir deyip tasar. Bu zaman yıkılı olsa dedi şu da kıyır. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok. Assalomu alaykum. Birinchi o'zbek ayol rassomi haqida ko'pchilik bilmasa kerak. Shamsiroy Hasanova aynan birinchi o'zbek ayol rassomi bo'lib, u natyurmort janrini rassomchilik maktabiga olib kirdi. Turmush o'rtog'i mashhur rassom Chingiz Ahmarov bilan birgalikda barakali ijod qildi. Shamsiroy Hasanovaning shaxsiy fondi O'zbekiston Milliy arxivida saqlanadi. Bugun rang tasvir rivojiga o'z hissasini qo'shgan ilk o'zbek ayol rassomi Shamsiroy Hasanova haqida ma'lumot bermoqchiman. Shamsiroy Hasanova 1917-yil 6-avgust kuni Toshkent shahrining ishchilar oilasida dunyoga keladi. Uning san'atga, ijodga bo'lgan mehri ota-onasidan o'tgan, chunki otalari ganch va yog'och ustasi bo'lganlar, onalari esa mohir kashtachi bo'lgan. Bu ikki uyg'unlikni mujassam qilgan mana bu kalkaga chizilgan ijodlarini, namunalarini ko'rishimiz mumkin. Bu kalkaga tush va rangli qalamlardan chizilgan naqshlar, bu Shahrisabzning Iroqqa do'ppiga atalgan chizmalar hisoblanadi. Shamsiroy Hasanova yoshligidan devoriy gazetalarga bezak berib, devorlarni chiroyli qilish uchun katta hissa qo'shganlar, mana ekzemplyarlarni mana shu kalka qog'ozlariga bitgan. O'tgan asrning 30-yillarida rassom bo'lish bu g'ayritabiiy hodisa bo'lgan. Shunga qaramasdan Shamsiroy Hasanova Zebiniso nomli o'rta maktabni bitirib, 1931-yil pedagogika texnikumiga o'qishga kiradilar va 33-38-yillarda Toshkentning rassomchilik texnikumida Aleksandr Volkov, Pavel Binkov, Kovalyovskaya kabi ko'plab ustozlardan tasviriy san'at bo'yicha ko'p tahsil olganlar. 1941-yil O'zbekiston Davlat San'at muzeyiga ishga kirib, ekskursovodlikdan to muzey direktoriga bo'lgan yo'lni bosib o'tadilar va aynan shu yerda ular o'z turmush o'rtoqlari Chingiz Ahmarov bilan tanishadi. Ularni ijod yo'li juda bir-biriga mutanosib, o'xshash bo'lganligi uchun ular butun hayotini ijodga, san'atga bag'ishlaganlar. Shamsiroy Hasanova o'zbek tasviriy san'atida birinchilardan bo'lib natyurmort janrini olib kirgan. Ushbu tabiatni go'zal manzarasini biz ularning ishlarida ko'rishimiz mumkin. Masalan, ular ko'plab o'zlarini asarlarida mana shu ayollarni aks ettirganlar. Mana bu suratni biz balerinani ko'rishimiz mumkin. Nafis bo'yoqlar bilan bo'yalgan va yana bu ishlarida bizi o'zbek ayolini ko'rishimiz mumkin. Ularni shu mehnatdan yuzlariga ajin tushganini har bitta bo'yoqlarida ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari juda tabiatni tasvirlashga usta bo'lganlar. Mana bularni ishlarida ko'rishimiz mumkin. Davlat tomonidan mehnat qahramoni medali va tashakkurnomalari bilan taqdirlanganlar. Ular nafaqat O'zbekistonda, balki chet el ko'rgazmalarida ham ularning ishlari namoyish etilgan. Qadrli teletomoshabinlar, agarda sizning uyingizda ham mana shunday noyob tarixiy suratlar, rasmlar bo'lsa, bizga murojaat qiling va albatta suratni tarixini yozib, ushbu Telegram kanalimizga jo'natib yuboring. Yil yakunida esa eng yaxshi surat tanlovida sizlarni taqdirlash niyatimiz bor. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Kafkas frontida bunrezliklari bilan ma'lum bo'lgan dashnak satin partiyasi. Birinchi toifa 3613 dasi qotildi.
kuch ishlatish organlari xodimlarining o'zlari ham xato qilganda, biz Jaloliddinni faqat qo'lda qilich o'g'il bilan urushib kun o'tdi deb tasavvur. Bu zamonga xulosa berish juda qiyin. Murakkab zamon. Turkistonda ocharchilik, qahatchilik yo'q.